assalomu alaykum qadrli tinglovchilar sizni kanalimizda yana ko'rganimizdan xursandmiz bugun eng qiziqarli va ommabop kitoblarni tanlashga harakat qilamiz va ulardan eng muhim asosiy fikrlarni sizga taqdim etishdan mamnunmiz bugun biz tina silingning nega yigirma yoshimda buni hech kim menga aytmadi nomli bestseller kitobini tanladik shunday qilib boshladik birinchi bob imkoniyatlar bizni ko'plab imkoniyatlar o'rab olgan istalgan vaqtda biz atrofga qarashimiz va hal qilishni kerak bo'lgan ko'plab muammolarni ko'rishimiz mumkin lekin bu muammolar emas bu imkoniyatlar muammo qanchalik katta bo'lsa imkoniyat shunchalik ko'p bo'ladi hech kim sizga muammo bo'lmagan narsani hal qilish uchun pul to'lamaydi muammoning kattaligidan qat'i nazar uni hal qilishning ijodiy usullari doimo mavjud oddiy muammo paydo bo'lganda ko'pchilik tezda yechimning standart variantlariga o'tishadi odamlar orqaga qadam tashlamaydilar va muammoni kengroq kontekstda o'rganadilar ammo pardalarni yechsangiz butunlay yangi imkoniyatlar dunyosini ko'rasiz maktabda kollejda universitetda bilim olishga yondashuv hayotda bilim olishga yondashuvdan keskin farq qiladi ta'lim muassasasida bizga biror narsa o'qish vazifasi beriladi va maktabdan farqli o'laroq mustaqil hayotga kerakli ma'lumot larni biz o'zimiz izlashimiz kerak va to'g'ri javoblar bir nechta bo'lishi mumkin bunda boshidan haq bo'lishi shart emas hayot har birimizga tajriba ko'nikmalarimiz va qiziqishlarimiz juda boshqacha yangi va g'ayrioddiy usullarda birlashtirish uchun ko'p imkoniyatlar beradi 2 bop muammolar ko'pchilik muammolardan qo'rqishadi ko'pchilik ish joyini o'zgartirish yoki shaharning boshqa hududiga ko'chib chiqish dunyoning ekzotik burchagiga sayohat qilish va uning aholisiga yordam berish kabi tahlikali bo'lib tuyuladi odamlar boshqa kamroq aniqlangan yo'lni tanlashdan ko'ra o'zlarini butunlay yaxshi ro'lga kirishlari qulayroqdir nega biz kundalik hayotda muammolarga imkoniyatlar sifatida qaramaymiz yoki bizga tasavvur chegaralarini bosib o'tishga imkon beradigan qandaydir vazifa berilishni kutmoqda damals bizga muammolarni munosib qabul qilish o'rgatilmagan aksincha muammolardan qochish kerakligini o'rgatishgan siz duch kelgan muammolarni aniqlash va ularni hal qilish uchun tinimsiz ishlash barcha an'anaviy taxminlarga qarshi chiqish orqali katta foyda olishingiz mumkin atrofda juda ko'p muammolar mavjud ular ixtiroqchilik yechimlarini taklif qilishga tayyor odamlarni kutmoqda kerak bo'lgan asosiy narsa muammoni hal qilish mumkinligiga ishonch muammoni hal qilishda qanchalik ko'p tajribaga ega bo'lsangiz shunchalik ishonchli bo'lasiz katta muammoni hal qilishning birinchi qadami uni tan olishdir yoki aytishgandek ehtiyojni aniqlang ehtiyojlarni aniqlash jarayonida asosiy narsa bo'shliqlarni topish va ularni to'ldirishdir bo'shliqlar odamlarning mahsulotlardan qanday foydalanishlari va qanday xizmatlarni olishlari shuningdek ularni xatti harakatlari haqida hikoya qilishlari bo'lishi mumkin bizning jamiyatimizdagi hayot ko'pincha qoidalar bilan belgilanadi va biz ko'pincha o'z xohish istaklarimiz yoki o'zimiz mansub bo'lgan guruhning ehtiyojlaridan kelib chiqib ularni buzishga majbur bo'lamiz ammo bu qoidalar faqat ma'lum bir tarzda harakat qilish takliflari bo'lsachi har kuni biz ma'lum parametrlar doirasida harakat qilishga majbur qiladigan ko'rsatmalar va yo'llanmalar olamiz yillar davomida bu qoidalar bizning shaxsiyatimiz to'qimalariga o'ralib ketgan biz o'zimiz harakat qila boshlagan hayoliy chegaralarni chizamiz va bu chegaralar bizni jamiyat qoidalaridan ko'ra ko'proq cheklaydi bizning ichki qoidalarimiz bizni cheksiz miqdordagi imkoniyatlardan foydalanishimizga imkon bermay bizni muayyan rollar doirasida tutashtiradi ammo o'rnatilgan taxminlaringizga qarshi chiqsangiz nima bo'ladi aniq yo'ldan chekinish nimaga ge olib keladi qoidalar buzish uchun mo'ljallangan ruxsat so'ramang qilib bo'lgan ishingiz uchun uzr so'rang ko'pgina kreativ yo'llar berilgan qoidalardan tashqarida ekanligini unutmaslik kerak ba'zan siz belgilangan to'siqlardan sakrab o'tishingiz va maqsadga aylanma yo'llar bilan kelishingiz kerak siz nima qilishingiz mumkinligi haqida ko'plab muammolardan ko'ra siz buzmaslik kerak bo'lgan bir nechta qoidalarni bilish muhimroqdir 4 bob muvaffaqiyat dunyo o'zlari yoqtirgan narsani qilish uchun boshqa kimningdir ruxsat berishini xohlaydigan odamlarga va o'zlariga o'zlari ruxsat beradigan odamlarga bo'lingan kimdir o'z ichida motivatsiya izlasa kimdir tashqaridan turtki kutmoqda yangi imkoniyatni amalga oshirishning usullaridan biri boshqalar e'tiborsiz qoldirgan narsalarni ko'rib chiqish va ulardan foydali narsani yaratish yo'lini topishdir ba'zida odamlar g'oyalarni ularning qadr qimmatini ko'ra olmasligi yoki ularni sinchiqlab o'rganishga vaqtlari yo'qligi sababli rad etadi ko'pincha bu bekor qilingan g'oyalar juda istiqbolli bo'lib chiqadi mavjud ko'nikmalarning chegaralarini kengaytirishni istagan va yangi bir narsani sinab ko'rish imkoniyatiga ega bo'lgan odamlar ular tug'ma qobiliyatlari borligiga ishonadiganlarga qaraganda ular ko'p imkoniyatlarga ega bo'lishgani va shuning uchun ular ma'lum bir rol doirasida o'ralashib qolganini tasdiqlovchi ko'plab tadqiqotlar mavjud kimdir sizga topshiriq berishini kutishingiz shart emas aslida muvaffaqiyatli tadbirkor bo'lish muammolarni tabiiy ravishda hal qilishdir bunday odamlar hamma joyda muammolarga e'tibor berishadi uyda ishda do'konda samolyotda va har doim atrofdagi kamchiliklarni tuzatishning ko'plab usullarini topadi muhim narsaga erishadigan odamlarning asosiy ittifoqchisi bu boshqalarning inertsiyasidir. muvaffaqiyatli odamlar muvaffaqiyatga erishish uchun o'z yo'llarini topadilar ularda hech qanday retsept yashirin qo'l siqish yoki sehrli damlama yo'q har bir muvaffaqiyatli odamning o'zi barmoq izlari kabi takrorlanmas hikoyasi bor ularning umumiy jihati shundaki ular doimo atrofdagi tendensiyalarga e'tibor berishadi va ta'sir darajasini oshirish uchun o'z mahoratlaridan foydalanadilar tarix ularga ta'sir qilishini kutishdan ko'ra tarixga ta'sir qilish yo'llarini topadilar beshinchi bob muvaffaqiyatsizliklar talabalar uchun topshiriqlardan biri bu muvaffaqiyatsizliklarning rezyumesi ularning eng katta shaxsiy professional yoki ilmiy xatolarini sanab o'tilgan hujjat har bir muvaffaqiyatsizlik oldida bu muvaffaqiyatsizlik nimani o'rgatganini ta'kidlash kerak odatda bunday vazifa hayratlanarli ammo rezume ustidagi ishni tugatgandan so'ng bu doimiy yo'l qo'yiladigan xatolarni yengishga yordam beradi degan tushuncha paydo bo'ladi yillar o'tgach ko'plab talabalar an'anaviy rezyume bilan bir qatorda muvaffaqiyatsizlik rezyumesini yuritishga davom etadilar muvaffaqiyatsizlik ta'lim jarayonining muhim qismidir ayniqsa o'z qobiliyatlari chegarasini bosib o'tishda işte, yangi narsalarni o'rganishda yoki tavakkal qilishda muvaffaqiyatsizliklar bizga yangi imkoniyatlarni o'rganish va xatoni takrorlamaslik ehtimolini oshirish uchun ajoyib imkoniyat taqdim etadi ko'pgina muvaffaqiyatli odamlar agar siz vaqti vaqti bilan muvaffaqiyatsizlikka uchramasangiz siz juda kam tavakkal qilasiz deb hisoblashadi ko'pgina mamlakatlarda muvaffaqiyatsizlik uyatli narsa sifatida ko'rsatiladi shvetsiyada qonun shunday shakllanganki, kompaniya bankrot bo'lgan taqdirda undan qarz yuki olib tashlanmaydi ispaniya va boshqa bir qator mamlakatlarda qarz oluvchilar qarzdorning uyi oldida uni sharmanda qilish va qo'shnilarning e'tiborini o'ziga jalb qilish uchun tahqirlovchi usullardan foydalanadilar bularning barchasi odamlarning keraksiz tavakkal qilishdan oldin 2 o'ylab ko'rishga undaydi chunki kamsitish ehtimoli yuqori bu kremniy vodiysida sodir bo'layotgan voqealarga o'xshamaydi u yerda muvaffaqiyatsizlik innovatsion jarayonning tabiiy qismi sifatida qaraladi muvaffaqiyatsizlikni aktiv sifatida qabul qilish qobiliyati tadbirkorlik muhitining o'ziga xos xususiyatidir tajriba qilmasdan va muqarrar muvaffaqiyatsizlik va muvaffaqiyatsizliklardan xalos bo'lmasdan yangi narsalarni o'rganish mumkin emas shu bilan birga agar muvaffaqiyatsizlik bo'lsa loyiha bilan qanday xarlashishni o'rganish kerak tadbirkor mir imran juda ko'p muvaffaqiyatli loyihalarga ega yangi loyihaga kirishda u har doim hamma narsa tegishlicha ketayotganiga ishonch hosil qilish uchun nima bo'layotganini sinchkovchilik bilan tahlil qiladi shu bilan birga agar loyiha muvaffaqiyatsiz bo'lib chiqsa u shafqatsizlarcha u bilan xayrlashadi loyiha bilan xayrlashish qiyin bo'lsa-da, u uchun hali ko'p vaqt yoki quvvatingizni sarflamaslingizdan avvalroq dastlabki bosqichlarda u bilan xayrlashgan yaxshiroqdir shu bilan birga kelajakda siz ketadigan odamlaringiz bilan yuzma yuz kelishingiz mumkinligini va orqangizdan qovjiragan sahro qoldirmasdan chiroyli tarzda ketishingiz kerakligini bilishingiz kerak muvaffaqiyatsizlik sizning o'zingiz emas muvaffaqiyatsizlik sizdan tashqarida sodir bo'ladi sizning kompaniyangiz yoki mahsulotingiz muvaffaqiyatsiz bo'lishi mumkin lekin siz o'zingizni muvaffaqiyatsiz deb hisoblamasligingiz kerak muvaffaqiyatsizlik o'quv jarayonining tabiiy qismidir oltinchi bob ehtiros muvaffaqiyatga erishish uchun o'z ehtirosingizni nazorat qilishingiz kerak degan fikr bor biroq bunday mulohazalar ko'pincha muammolarning mohiyatini soddalashtiradi va tinglovchini chalg'itadi ehtiros bu faqat boshlang'ich nuqta bundan tashqari siz o'zingizning iste'dodlaringiz nima ekanligini va ularni atrofingizdagi dunyo qanday baholayotganini tushunishingiz kerak bizning barcha ehtiroslarimizning foydalanish bozorini topish mumkin emas zo'r surfda uchuvchi odam yoki chiroyli rasmlar yozadigan rassom uchun qo'llash sohasini topish juda qiyin chunki bu sohalar uchun bozor chegaralangan balki bir narsada iste'dodga qo'shimcha ravishda sizga qo'llash uchun katta bozori mavjud bo'lgan boshqa sohada mahoratingiz bormi bunday holda siz ushbu mahorat bilan bog'liq ish qidirishingiz kerak misol uchun agar siz tajribali buxgalter bo'lsangiz siz doimo balansni tuzish kerak bo'lgan ish beruvchini topasiz ko'pchilik aynan shu tarzda yashaydi ularda o'z mahoratlarini ko'rsatishi mumkin bo'lgan ishlari bor sevimli mashg'ulotlari bor va ular dunyoda eng yaxshi ko'rgan narsalariga vaqt ajratish uchun ishning tugatishini kutishmaydi sizning ehtirosingiz mahoratingiz va bozor talabalari bilan kesishganda eng ajoyib narsa bo'ladi agar siz bunday kesishuvni topishga muvaffaq bo'lsangiz unda sizning ishingiz nafaqat moliyaviy manbalarni ta'minlabgina qolmay balki hayotingizni ham boyitadi siz o'zingiz yoqtirgan ish bilan shug'ullanadigan xizmat sohasi uchun harakat qilishingiz kerak va buning uchun sizga ham pul to'lanadi eng muhimi shug'ullanganingiz ish bo'lib tuyulmasligi uchun o'z ro'lingizni topishdir bu sizning mahoratingiz ehtirosingiz va bozor o'rtasidagi kesishuvni topganingizdagina mumkin siz o'z ehtirosingizdan konstruktiv tarzda foydalanish orqali ko'p narsaga erisha olasiz va ishingiz vaqtingizni olishiga emas balki hayotingizni boyitishiga ishonch hosil qilishingiz mumkin to'g'ri rolni topish doimiy tajriba namuna olish muqobil qadamlar sinab ko'rish va sizga noto'g'ri tuyulgan hamma narsani rad etishni talab qiladi yettinchi bob qiyin ish omad bu uydirma hamma narsa mashaqqatli mehnat bilan belgilanadi hatto biz omadlimiz deb o'ylasak ham ko'pincha omad mashaqqatli mehnatdan kelib chiqadi biroq mashaqqatli mehnat sizning ixtiyoringizga bo'lgan dastaklardan biridir magnit kabi omadni jalb qiladigan boshqa ko'plab narsalarda mavjud britaniyalik universitetlardan birining olimlari ko'p vaqtlarini omad fenomenini o'rganishga bag'ishladilar ularning ta'qidlashicha omadli odamlar boshqalardan ko'ra ko'proq muvaffaqiyatga erishishga imkon beradigan bir qator umumiy xususiyatlarga ega avvalo ular o'zlariga berilgan imkoniyatlardan unumli foydalanadilar hayot davomida avtopilotda harakat qilish o'rniga ular atrofida sodir bo'layotgan voqealarga e'tibor berishadi va shu bilan har qanday vaziyatdan maksimal darajada foydalanish imkoniyatiga ega bo'lishadi omadli odamlar shuningdek yangi imkoniyatlarni amalga oshirishiga ochiq va kundalik tajribasidan tashqari biror narsani sinab ko'rishni xohlashadi ular vaqti vaqti bilan notanish mavzular kitoblarni o'qishga notanish joylarda sayohat qilishga o'zlariga o'xshamaydigan odamlar bilan muloqot qilishga moyil omadli odamlar odatda optimistik bo'lib ularga yaxshi narsa bo'lishini kutishadi ularning dunyo haqidagi tasavvurlari atrofdagilarga ta'sir qiladi va ularga yoqimsiz tajribani foydali tajribaga aylantirishga yordam beradi qisqa qilib aytganda omad kuzatuvchan ochiq ko'ngil do'stona va optimistik odamlarni jalb qiladi muvaffaqiyatli odam kuzatadi oldinga qadam tashlaydi sog'lom tabakachilik va optimizmga moyil bo'ladi va shu bilan birga mashaqqatli mehnatdan qo'rqmaydi ushbu xususiyatlarning har biri maqsadga erishish uchun juda muhimdir sakkizinchi bob obro' e'tibor muzokaralar olib borish qobiliyati boshqalarga yordam berish sizning obro'yingiz sizning yagona qimmatli boyligingizdir shuning uchun uni asrang biroq agar siz biron bir xatoga yo'l qo'ygan bo'lsangiz umidsizlikka tushmang obro'yingiz bilan bog'liq har qanday xatolar qoplanishi mumkin obro' e'tibor hovuzga tushgan tomchiga o'xshaydi yaxshi obro' e'tibor shaffof tomchi yomon qizil rangga bo'yalgan tomchi shunday qilib bir nechta tomchi toza suv qizil tomchini eritishi mumkin ammo bu nisbat turli odamlar uchun turlicha bo'ladi kechirimliroq odamlar uchun salbiy tajribani yo'qotish uchun bir necha tomchi toza suv kifoya qiladi va kamroq kechirimli odamlar uchun qizil izlarni yuvish uchun ancha toza suv kerak bo'ladi har bir inson xatoga yo'l qo'yadi va ojiz tipirchilash hayotning tabiiy bir qismidir ayniqsa siz birinchi marta biror narsa qilayotgan bo'lsangiz ammo bunda xato qilgandan keyin kechirim so'rashga qodir bo'lish juda muhim adashganingizni oddiygina tan olish juda katta oqibatlarga olib keladi biz hayotimizning muhim qismini idishlarni kim yuvishi hisobni kim to'lashi yokisa kuni kechasi nima qilishimiz haqida muzokaralar olib borishga sarflaymiz bunda ularni qanday qilib samaraliroq qilish kerakligini o'zimiz ham tushunmaymiz va sezmaymiz muvaffaqiyatli muzokaralar kaliti barcha tomonlarning manfaatlarini aniqlash va shu bilan barcha ishtirokchilar uchun natijalarni yaxshilash qobiliyatidadir buni aytish osonroq chunki ko'pchilik o'z manfaatlari haqida gapirmaslikni afzal ko'radi ularning fikriga ko'ra bunday xatti harakatlar muzokaralarda kuchliroq tomonni ta'minlaydi biroq aslida bu strategiya noto'g'ri joyga olib keladi chunki biz o'z manfaatlarimizni boshqa tomon xohlagan narsa bilan muvozanatlashimiz kerak samarali muzokaralar o'z maqsadlaringizni ham boshqa tomonning maqsadlarini ham tushunishingizni so'ngra ikkala tomon uchun ham g'alaba qozonadigan natijaga erishishga harakat qilishni va muzokaralarni qachon yakunlab ketishni bilishingizni talab qiladi yana bir qimmatli mahorat boshqalarga yordam berishdir agar siz unga yordam berishni taklif qilsangiz har qanday do'stingizga bu yoqadi ularning faqat kichik bir qismi bu taklifni qabul qiladi va ularning so'rovlari juda kamtar bo'lishi mumkin faqat kamdan kam holda sizdan qila olmaydigan yoki qilishni istamaydigan boshqa ishni bajarish so'raladi ammo siz rad qilsangiz ham do'stlaringiz taklifingiz uchun minnatdor bo'lib qoladilar va ba'zida siz ularga yordam bera olmasligingizni qabul qilishadi 9 bob hech qachon ajoyib bo'lish imkoniyatini qo'ldan boy bermang ajoyib bo'lish barcha kutgandan ham ortiq qarorlar qabul qilishni anglatadi agar siz faqat asosiy talablarga javob beradigan minimal narsani qilsangiz o'zingizni bu imkoniyatdan mahrum qilasiz siz faqat siz hayotingiz uchun javobgar bo'lasiz siz xohlagan narsangizga erishishga bor kuchingizni sarflamaslik uchun haqiqiy bahonalaringiz yo'q va bo'lishi ham mumkin emas sizning harakatlaringiz va ularning natijalari uchun faqat o'zingiz javobgar ekanligingizni tan olishingiz kerak hayot bu mashq emas va siz o'zingiz eng yaxshi bo'lishingiz uchun ikkinchi imkoniyatga ega bo'lmaysiz o'ninchi bob idrok biz dunyoni kayfiyatimizga qarab qabul qilamiz sevib qolgan inson va sevganini yo'qotgan odam bir xil vaziyatni butunlay boshqacha qabul qiladi ko'chada yurganimizda biz atrofimizdagi dunyoni kayfiyatimiz nuqtai nazaridan qabul qilamiz quvonch holatida butun dunyo yorqin chiroyli va tabassumli bo'lib ko'rinadi va ruhiy tushkunlik holatida biz atrofimizdagi makonning barcha nomukammalligini seza boshlaymiz biz atrofimizdagi dunyoga qanday qarashimizni o'zimiz tanlaymiz u gullar va yoriqlar bilan to'ldirilgan va biz nimaga e'tibor berishimizni o'zimiz tanlaymiz shunchaki yashash quvonchini his eting biz hammamiz intellektual rivojlangan insonlar sifatida bilamizki har bir kun qimmatlidir lekin biz o'sib ulg'ayganimizda yoki xavfli kasallik bilan kurashishga majbur bo'lgan vaziyatlarda bu tuyg'u kuchayadi xulosalar bilingki agar siz o'zingizning komfort zonangizdan yorib chiqisangiz imkoniyatlar cheksizdir buning uchun siz muvaffaqiyatsizlikka tayyor bo'lishingiz mumkin bo'lgan narsalarning odatiy chegaralariga ishonmasligingiz va ajoyib bo'lish uchun har qanday imkoniyatni amalga oshirishga harakat qilishingiz kerak albatta hayotingizda ko'proq tartibsizliklar bo'ladi lekin ayni paytda bu sizni siz hatto orzu ham qila olmagan va sizga har bir muammo imkoniyat manbai sifatida qabul qilinadigan yangi ma'lumot doirasini bera olmagan joylarga ko'chirishning bir usuli bo'ladi bu kitobdan biz aniqlagan qiziqarli asosiy fikrlar sizning fikringiz juda qiziq fikringizni izohlarda bildiring kitob muallifning fikriga qo'shilasizmi o'zingizga yigirma yoshingizda qanday maslahatlar bergan bo'lardingiz kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'ling va haftada bir marta chiqadigan yangi kitoblar haqida xabarnomalar qo'ying boshqa kitoblarni ham ko'ring hayotingizni o'zgartirishi mumkin bo'lgan narsalar ham ko'p